Assalomu alaykum aziz obunachilar. Xudo xohlasa sizlar uchun ko'rib turganlaringdek, Farg'ona moshina bozorida Damas'dan olishga keldik. Albatta like bosib obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz. Bo'lmasam biz akalar video qilishda davom etamiz. Xudo xohlasa 2007-yil akalar Damas'ni shu injig'idan topib qo'ydim. Mana. Ko'rib turganlaringdek, to'rtta balon yaxshi holatda turibdi. Чехол i, bari. Qo'ygan to'rla balon. Nimaga? Ha, zo'r balonda, anga o'zi ko'rganlar bilaveradi. Ha. Ha, sizlar Shurik tog'aga qo'shib, aldamang tog'a. Man, akalar. Voy, mashinaning kolonka maytag'on to'rtta balon 500 dollarga qo'ydim dedi shep. Kamaz balon 500 dollarga qo'ydik, oltitasini tog'a, nima deyapsiz? 200 dollarga qo'yilgan. Akalar. Mana. Mana. Voy, Bitta balonlar var yangi. mana akalar. Yine kirajeydi. Shunka. O, nimasi zigzagi butunmi yo bo'linib ketganmi? Mana akalar. Shunaqa ekan a? Qanchaga beramiz? 91 lar. Ha, qo'yyapman, shashmay turing. 91 lar. 90. 90. Yo, qanchaga berasiz buni? 2,5 deyapmiz. Aha. Beramiz. 2,5 deyilyapti. Aha. 2000 qilyapmiz. Ha. Qo'shilsa beramiz. 2000 ni ustiga yursa beriladi. Ustiga Xohlasa yursa generalniy beramiz. bo'ladi. Задний motor korobkasi Zo'r. zo'r. Telefon nomeringiz 91 lar. 91lik 690 690 85 44. 85 44 akalar. Qo'ying. Mana, bo'ldi. Voy, Aloqaga chiqaverasizlar akalar. mana beray. Generalni chiqadi. Generalni chiqaveradi. Hozir bo'ladi. 2022 yil akalar, bunisi ham bor, mana ko'rib turganlaringdek, xudo xohlasa. Ha, bu вообще akalar turishlari akula bor. Turaveradi bu mashina. Ancha yillar akalar sizlarga xizmatini qiladi. Tonirovkasini ruxsatnomasi bor, to'rtta baloni yangi, чехол i bor, bari bor. To'g'risi bor, maytamon kolonka akalar. I mana bunaqa on qaranglar, qisiydiganlarigacha bor, on qaranglar. On qaranglar. Shunday qilib, ha endi. Mana. Qisdi уже. On qarang, on qarang. Shepam deydi-yu. Mana shunaqa narsalardan ham bor ekan akalar. 91 ming yurgan mashina. Kraskalari toza. Mana. Akalar. Mana, mana shu bolaga qo'shilib beriladi, xudo xohlasa aka. E? Siz ham ketaverasiz, yaxshi birorta qiz chiqsa. Jala. Assalomu alaykum. Qimmat burush tamom, yaxshimisiz? Nima man qimmat turishi? Olamizda hozir. Ha. Bo'ldi, mashina holati yaxshi. Чехол lari akalar. Ha. Bu tayyorgarlik ruxsatnomasi qachongacha? 20 kun qoldi xolos. Yo'q, 20 kun maza qiladi, 20 kundan keyin gayiga javob ekan, bo'lmasam. Anaviki bor. Qaysiniki? Sotildi. Qanchaga oldingiz aka? Ha, to'g'risini ayting, arzon oldingiz. 25. Qanchaga? 825. 5825, ha. 5800 dollar 300 ming so'mga oldi. Ha, so'mda endi 300 ming so'm so'mda bo'ladi-da. 25 emas, 27 ming yuzga. Ha. Endi Naborat hamma bunaqa yo'q bor. bunaqa arzon mashina bo'lmasa kerak, a? Ruxsatlargacha 5 oy turibdi. 4,5. Mana. Akalar. Agar bozordan tovuq olsa, Endi o'rtalar yoniga borib, qittiy ochib olib Foyda o'ynaydi. bo'lsa beraveradi akamni o'zi. Ana. Ha, yo'q. I bermaysizmi? Ha, berib yuboring. Ana. 909 punktlargacha bor ekan. Nasib qilsa akamizga endi buni qanchaga berasiz? 5200 Buni ham xuddi o'sha наворотлari bor. Buni ham generalniy оформление любой dokument qilib berishadi. Bola keldimmi? Endi chi pulini qo'shib bersang, tonirovkasini ruxsatnomasigacha olib berishaveradi akalar. Telefon nomeringiz 91lik. 91lik 204 204 0047. 0047 nomerlarga murojaat qilaverasizlar akalar. 2008 yil. Albatta assalomu alaykum aziz obunachilar. Xudo xohlasa sizlar uchun Labo qatorida Laboni olishga keldik. Xudo xohlasa YouTube'ga syomka qilyapmiz. Undan keyin Instagramga ham boshlaymiz. Ha, akalar. Labo 2008 yil. Damazlab qilingan, chexoli, bari, monitori akalar. Bu yoqda eokor bo'ligi, motorlari akalar. Ana. Malibu bar. Mashinani holati yaxshi. Xohlasa 4 ta baloni mana. Mana bunaqa holatda. Gazlari bor akalar. Chicha mana shu yoqda sorga tekkan joyi bor ekanda faqat. Mana. Usulinni qilingan rama bo'ladi-yu, endi baribir ramdonga yetmasa kerak menimcha. Benzin yuradimi bu? Benzin yuradi akalar. Svarka tekkan joyi jicha bor ekan, ha, shu tagida. Nima usulinni bo'lgan? Shuning uchun ham bo'lgan-da. Mana. Akalar. Generalni bo'ladimi? Qayerda mashinasi? Meni tortdi mashinasi. Akalar. Bu tunuka qilingan. Akalar. Hamma joylari shunga bo'lgan. Qanchaga berasiz uni? 4000 dan tushib beriladi. Generalni bo'ladi. Telefon nomeringiz? 88 88lik 696 696 93 93. 93 93 nomerlarga murojaat qilaverasizlar akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Kelib, ko'rib, mashina olib ketaverasizlar akalar. 2021-yil akalar. Damazlab qilingan. Nimaga damazlab qilingan? Avariya. Nima uchun? Ana akalar. Damazlab hayronman, lekin tayyor mashinani o'zlari uchun yasatmagan bo'lsa kerak. Endi akalar, gapiraveramiz. Ularning gapiga qarab biz ma'lumotlar aytaveramiz. Barlari, chexollari, magnitofon akalar. 174 ming yurgan ekan mashina. 4 ta balon yaxshi holatda turibdi. Pravegi ham o'ziniki. Aha. I labo o'zi orqasi zavodskoy, ya? Usulinni qilib yasalgan mashina. Mana. Yo shu usulinni qilib yasash uchun ham mana shu 21 qilganmisizlar aka? Mana. Mashina gazda, Mashina gaz, benzin. Benzinga yuradi. Xohlasa. Ana. Benzin yuradi ekan. Motor hadagi korobka zadniy bo'lsa aka? Chotki. Qancha so'rayapsiz mashina? 5200 so'm. 5200 so'm? 5200 dan. 5200 dan o'tib beriladi, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 94 94lik 395 395 12 52. 52 nomerlarga murojaat qilaverasizlar akalar. 12 52. Ana. Aloqaga chiqib, xudo xohlasa ma'lumotlarni olsalar ham bo'laveradi. Ana. Soda ham bo'lyapti ekan mana bu yerda. Sodani ham olamiz. Ana. Bering. Boshqa mashina kelishi mumkin aka. Bering. Akalar, xudo xohlasa labolarni ana yangi-yangilaridan rahbar bo'lgisi kelyapti turgan bo'lsa, mana shu mashinani olsalar ham bo'laveradi, xudo xohlasa. 2025-yil akalar, generalni chiqaradi deyishyapti. 4 ta balon yaxshi holatda turibdi, tunukalar qilingan, chexoli, poligi, magnitofonchasi akalar. Bu yoqda mana. Nima buni orqasi bunaqa temir. Yangi chiqqanda shunaqa temir bo'ladimi? Hech bolasi bo'lmaymi? Poli chexollar bo'lgan buni. Ha, temir bo'lar ekan. Tunikasi akalar. Xohlasa 4 ta baloni. Ana akalar. Mashina propanda ekan, ha? Mashina propanda. Ana, akalar. Bo'ldi. Svarka tegi bu nima joylari yo'q. Generalni ham beraverasiz. Chetga chiqish hamma ruxsatnomalarni berasiz. Qanchaga berasiz? 7200 ga beraveramiz. 7200 ga beriladi. Nomer pomeri bilan. Gem bo'ladi, bunisini ham oladi. Buni nechi? 25 poli chexol. Aha, bunga nomer aytib qo'yaylik. 90 586 10 00 nomerlarga murojaat qilaverasizlar akalar. Hamma mashina o'zingizda olmaysizlar. Yo Generalni chiqaradi. general chiqaraveradi. Muammosi yo'q. Ertaga mashinani sotgandan keyin gendan gen ham o'tkazib berasiz, a? Bo'ldi. Yili? Yili 25. Nima buni hamma mashinangizga yog' solib olgansiz, a? Ha, benzinmi bu? Motoringiz yog'i yeyapti shekilli debman-da. Ana akalar. Benzin ekan, bakala.